Homila jinsini aniqlash va rejallashtirish uchun qadimgi Xitoy taqvimi. Avvalo onaning yoshini aniqlang. Keyin uni chaqaloqqa homilador bo'lgan oy bilan tutashtiring. Ushbu uslub yordamida siz o'zingizga yoki qarindoshlaringizga kim tug'ilishini tekshirishingiz mumkin. Jadvalda 18 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan bo'lajak onaning yoshini hisobga olib, siz qaysi oyda o'g'il yoki qiz tug'ishini mumkinligini bilib olasiz. Kerakli oyni tanlang va undan 9 oyni ayirib tashlang. Shunda siz urug'lantirish kunini aniqlaysiz. Homila jinsini aniqlash uchun qadimgi Xitoy taqvimi kalendari.